Allohdan kelganman, manzilim tayin. Qachondir shu joyga qaytaman hali. Meni baxtsiz qilgan hammani borib Xudoyimga aytaman hali. Yelkamga dard yukini ortganlarni ham, jonimni arqondek tortganlarni ham, menga tuhmat toshin otganlarni ham borib Xudoyimga aytaman hali. Qochmoqqa yo'l topsa, qochsin bemalol. Sochmoqqa pul topsa, sochsin bemalol. Menga g'am eshigin ochsin bemalol. Borib Xudoyimga aytaman hali. Yig'lasam ko'z yoshim ko'rmaganlarni, dard cheksam hol so'rab kelmaganlarni, holimni bilgan va bilmaganlarni borib Allohimga aytaman hali. Mahsharning maydoni to'ladi bir kun. O'lmagan odam ham o'ladi bir kun. Bilaman, qiyomat bo'ladi bir kun. Borib Xudoyimga aytaman hali. حضنك.